Assalomu alaykum Jasur kanalining aziz obunachilari, aziz YouTube chorva ishqibozlari. Bugun mana Arzon Ishtag'on jami Rasuljondan 2 bosh sigirlar bor ekan, shularni sizlarga havola qilamiz. Mana aka shevet deganlarga shevet. Toza Rossiya Qirg'izdan o'tgan mana. Shox tomonlari ishi mana akalar. Mana so'skalari, to'rtta joyda, mana tushini qarang. Tushini qarang bularda. To'g'ri bitta joyda tushgan mollardan ana kelgan akalar. Mana pechatlarigacha bor mana. Bolasi xonadincha. Bolasi ham o'ziga o'xshagan shevet mana. O kichkina shevet mana. O mana shevet. Aka suti 15 ta. Suti 15 litrga beraveramiz. Puli 27 million kami bor. Vodiy bo'lib dastavkalari bor akalar. Bu ikkinchi molimiz rossiyskiy toza mana. Buni ham 15 litrga beraveramiz. 2 kurak akalar tishi. Mana so'skalar. To'rini ham to'rovi to'rtta joyda mana. Buni ham tishlari zo'r. Bolasi novvoscha deganlarga mana. Bolasi bu qora novvoscha. Bo'rixon novvoscha mana. Qashqa mana novvos deganlarga. Puliga kelsa 35 millioncha kami bor. Aka vodiy bo'lib dastlabkasi bor. Bemalol telefon qilaverasizlar. 95lik bilan 819 35 35 raqamga aloqaga chiqaverasizlar.